Do'stlar, men bu videoda jonlida o'ynaymiz Jetillar qishlog'ida. Men bilan Azizbek o'ynaydi. Mana Azizbek. Salom, Shohjahon. Salom, Azizbek. Bu videolarda nima qilishimizni xohlaysizlar, do'stlar? Nima Bitta layk va qilaylik? obuna bo'lib qo'yinglar. Layk bosib qo'yinglar, to'g'ri. Do'stlar, bu videoda zo'r bo'ladi, do'stlar. Mana qani bo'lmasa ketdik hamma o'zini uyiga. Hozirda men eshik olishim kerak. Eshik olish uchun daraxt chopaman. Bu yer meni uyim emas va yo'q. Bu yerda mening uyim bor. Mana do'stlar, uyimga xush kelibsizlar. Mana do'stlar, mening jonajon uyim. Mana narsalarim. Men bitta creeper o'ldirishim kerak. Kartoshkani yeb olamiz va biz qani sabzavotlarim pishgan bo'lsa terib terim mavsumi ham kelib qoldi. Yig'ib olamiz bularni do'stlar. Mana biz hamma narsani yig'amiz. Suvda ham ozgina narsalar qolib ketibdi. Mana do'stlar, biz hamma narsalarni yig'ib tashlaymiz. Bu yer nima? Yo-mayo, bu yer kimniki? Yo, sirli joy. Do'stlar, sirli joy topildi. Do'stlar, bu kimniki bo'lishi mumkin? Kommentda Shohjahon, yozib ketinglar.